Assalomu alaykum, ushbu kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni bolaga qachon qo'shimcha ovqat berish haqidagi ma'lumotlar bilan tanishtiraman. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, 6 oylikgacha bo'lgan bolani faqatgina ko'krak suti bilan ovqatlantirish kerak. 6-7 oyligidan boshlab esa asta-sekin bo'tqa, puyre va shunga o'xshash qo'shimcha ovqatlar berishni boshlash mumkin. Aksariyat pediatrlar bolaning ilk sut tishlari chiqa boshlagan vaqtda uni kattalar ovqatiga o'rgatish kerak deb hisoblashadi. Ba'zi mutaxassislar esa bolada qoshiqqa talpinish kuzatilganidan keyingina qo'shimcha ovqat berishni boshlagan ma'qul deyishadi. Bolaga qo'shimcha oziqlarni berishda qoshiqchalardan foydalanish juda muhim, chunki qoshiqda ovqatlantirish unda oziqni og'izga yo'naltirish, chaynash hamda yutish ko'nikmalarini shakllantirishga yordam beradi. Qo'shimcha ovqatlar asosan 2 turga: qo'shimcha ovqatlantirish mahsulotlari va qo'shimcha ovqatlantirish taomlariga bo'linadi. Qo'shimcha ovqatlanishni avvaliga bo'tqa va pyurelar bilan boshlagan ma'qul, chunki hali tishchalari oxirigacha chiqib ulgurmagan kichkintoylar pyure va bo'tqalarni og'izda ushlash va yutishga qiynalmaydi. Guruch, shirin guruch, mastava yoki grechkadan tayyorlangan bo'tqalar bola rivojlanishida muhim ahamiyatga ega. Bulardan tashqari, yaxshi pishirib ezilgan qovoq, sabzi, loviya va kartoshka singari sabzavotlar ham ovqat ratsioniga kiritilsa bo'ladi. Negaki, oqsilga boy mahsulotlarning bola sog'lom bo'lib o'sishida o'rni juda katta. Tuxumni esa dastlab suvda qaynatib, so'ng sarig'ini ajratib berishingiz mumkin. Har qanday qo'shimcha ovqatni kunning birinchi yarmida berish tavsiya etiladi. Chunki kunduzi bolaning ishtahasi yaxshi bo'lib, hazm qilish uchun ham vaqt yetarli bo'ladi. Bolaga qo'shimcha ovqatni yedirgandan so'ng yana ko'krak emizish yoki sut bo'tqalarini berish zarur. Chunki bolajon qo'shimcha ovqatni oxirgacha iste'mol qilmasligi va to'ymasligi mumkin. 1 yoshli bolaning 1 martalik ovqatlanish miqdori taxminan 200 ml tashkil etishi kerak. Bola tarbiyasi ota-onaning ko'zgudagi aksi. Salomat bo'ling.